10 million. 10 million. 10 million eding. Bor aka, man YouTube'da chiqyapsiz. Bo'la. 15 millionga berganim yo'q lekin. Ber. 14 million. Zo'r chiqarib qo'yasiz. Bitta reklama boshqadan chiqarib qo'yadi. Piyoz. 700 so'mdan kilosiga. Qancha? Kilosi 700 so'm. Dastlabki qayergacha? Dastlabki. Dastlabki hamma yerga ketadi. Tonnasiga qarab. Tonnasiga qarab dastlabki qilib beramiz ekan. 700 so'mdan ekan. Nomerlarni qoldiramiz, xudo xolasa ko'ra. Ayting nomer. 99 99lik 186 186 85 95 85 96 85 95 85 95. Mana bu piyoz. Buni oldim. Tovuq qancha bo'ldi bu tovuq? 260 bo'ldi. 260 ming? 130 danmi? Bugungi payshanba Buxoro viloyati Guliston tumani Kochi mol bozori. Bet qo'y bozor o'rtasiga kiradigan eshik bo'ladi. Bu yerda press bu yoqda yo'q-ku bular. Yo'qmi? Bular bu yerda sotmaydi. Sizlar sotadi. Ha, sotmaydi, kirib chiqing bu. Ha, kirib chiqing, kirib chiqing bari. Sadr viloyati Guliston tumani Ko'nchi mol bozori. Hafta kuniga payshanba kuni bozor bo'ladi, xudo xolasa. Qo'y qo'chqor, o'g'il bola qo'ylar, hamma narxini bilamiz. Kanalga obuna bo'lib chiqmasin. Like bosib qo'yishni. Magdak drabilikalari bor. Eng arzoni nechi pul edi? 2 million 300 ming. 2 million 300 ming so'm eng arzoni. O'zim ishlatyapman mana shu drabilikadan. O'zim olganman, to'g'risi, yaxshi drabilika. Qo'lib chiqarib chiqarmaydim. Qo'lib. Chiqaraveradi aka, kamroq. Kam-kam sotib chiqarish kerak. Kam kam emas, endi quruqqa qaraganda kamroq tashiysiz. Qo'g'aya ham tashlaymiz. Qizillardan oldim, o'zim ishlatyapman. Kimga kerak bo'lsa, o'zimga aloqaga chiqinglar, o'zim olib borib beraman uylaringizga. Bazasini o'zim bilaman, to'g'risini. Ha. 2 million 300 ming so'm eng arzoni. Eng arzon 2 million 300, eng qimmati 2 million 800. 2 million 800 ming so'm. Agar meni kanalimga obuna bo'lib qo'yib qiziqsalaring, 2 million 800 ming so'mlikda o'zim sizlarga 2,5 million so'mdan borib beraman. Egasi Farhod aka. Qayerdan chiq? Andijondan chiqamidi? Farg'ona, Marg'ilon. Farg'ona, Marg'ilondan chiqadi. Magdak drabilikalari. Yaxshi drabilika lekin mana. Tishlarini qo'llar bular. Yaxshi o'zim ishlatyapman. Xudo xolasa buni ham videosini YouTube'ga qo'yib boraman. Ko'rsatib chiqarganlarimni, chiqarganlarim bo'ladi. Kerak bo'ladi. Xudo xolasa erkak ot toy sotilyapti. Qancha boqib? Bitta savdo bo'lyapti. 9 million 100 ming so'm. Toy savdo bo'lyapti. Akalar savdo qotib bo'ladi, xudo xolasa. Bo'l hafta kuniga payshanba biz bozorga kirishda savdoni kelib qoldik, savdoni olishni boshladik. 9 million 100 ming so'mga xudo xolasa ot. Baraka bo'lyapti. Otlar kelyapti. O'zimni ukam bo'ladi, o'zimni qishlog'im. Yuvoshmi bo'ladimi? Yuvoshmi? Voy, yomon. Bu Dilshod keladi menga, bilmayman nima aytadi. 9 million 100 ming so'mga xudo xolasa. Baraka bo'lyapti bo'lib. Buni noodatiy videolar ham YouTube'ga kam-kam video ham bo'lib. Yana xudom bizni Erkak ekan bu. Voy. O'zimiz talashyapmiz. Cho'chqorga bo'g'oz. Zot qanaqa buni? Qorabayir, o'zimiz Qorabayir. O'zimizda Qorabayir jaydari ot. Qorabayir deb atadi egalari. 25 million so'm deb turgan ekan. Bozor 17 million qildi. Cho'chqorga bo'g'oz ot. Buni sutini ham ichsa bo'ladimi? Mahriga sut emmaganmish. Ot sutini. Sovdirsa bo'ladi, nima bo'ladi? Ichadi? Qimiz bo'ladi. Qimiz bo'ladimi? 25 million so'm o'tiribdi. Cho'chqorga bo'g'oz bir oyda tug'ar ekan. Nomer berasizmi? Sotiladi? Bermay qo'yavering. Ko'pmaydi. Nechta bor? Uch qoringa bo'g'oz ekan bu. Hozir bir oyda tug'adi, otlardan boshladik bugun. Ko'ring aka, rosa yuvosh, bor yaqin. Bir oyda tug'adigan ot. Bu aytaveradi. Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Nikola urushib qolmanglar hozir. Qancha yetmayapti? Necha bordi? Necha ko'proq. 500 bormi? Ha? 500 bormi deymi? Yo'q, ha? Ha, 500 dan. Bir Ramazon. Savdo qilyapman Erkak ot. uni. Necha yosh aka? Baytalga savdo qilyapman uni. 1,5 yosh. 1,5 yashar ot. Bozor 13 million so'm Baytal qilibdi. meniki. 13,5 ga ham bo'lmaydi deb turibdi egasi. Erkak ot, 1,5 yashar. Nereden ya? Meniki deb qo'y bo'ldi. Yerin 24 million so'm olib berib desa. Erkak ot bo'ladi. Bozor 22,5 million sotdi, 22,5 million sotdi. To'g'ri, 22,5 million sotdi. 2 yashar bu. Uloqqa chopmagan. Toy. 2,5 yashar. Toy. 22 million 500 ming so'm. Uchun bu ot 22 million 500 ming so'm. nima degan? 22 million 500 ming so'm. Egalar zomin qo'yadi. Ot to'g'ri. 22 million 500. Sotiladi, xudo xohlasa bugun. Nomer qoldirmaymiz, ha? Hasan, nomeringni ber. Shart emas, ha? 22 million 500. Erkak toy bu. Nechinchi bolasi aka? 4-chi bolasi. 4-chi bolasi. 2 haftalik bor. 3 kunlik bu. 3 kunlik ot. Erkak. Erkak. Bolasi erkak. 3 bolasi. Bozor qancha qildi? Endi xudo nasib etsa. Qancha deyapsiz? 20 kam. 20 million so'm kami bor. O'laman. 20 million so'm kami bor. Bolasi erkak, 3 kunlik o'tdi bolasi. 3 kunlik o'tdi. 20 million so'm kami bor. Bolalar mana videoga olyapman-ku, promo efirga. Yo'q, 3 kunlik ot. Bolachasi erkak. 20 million so'm kami bor. 40 million so'm deb turibdi. Bozor 32 million turibdi. Uchinchi ekan bolasi. Erkakmi bolasi? Erkak ekan bolasi. Yuvoshmi? Ot yuvosh ekan bola. Ot yuvosh ekan. 40 million so'm deb turibdi, uchinchi bolasi. Bozor 32 million turibdi. Bozor 32 million so'm. Bozor 32 million. Bolasi erkak. Bir 15 kunlik bo'lsa kerak bolasi. Ikkita ot bola 22 million 200 ming. Berdim jonim aka. Dangalga. 200 ming ustimi yur dedi, yurdik-da. Aka 22,5 ber dedim. 22 qildi. Bor mana 200 ming so'm o'tib berdim yana. Nima deyishim kerak? 22 million 200 toza pulingni ol shu bolani. Ustiga yur dedi, 200 ming yur. Ha? Azamat, Azamat ukajon, bu yoqqa. Otda bittasi erkak, bittasi urg'ochi. Qo'lga o'rgatilgan, mana shu bola ham o'zi o'rgatgan. Bo'lajak. Sotiladi. 22 million 200 ming. Keyin savdoni Oldim, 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 oldim. Savdoni. Bular bitmaydimi? 22 million 200 ikki topdi. Ikkalasi. Ketdi baraka. Qancha bo'ldi bo'la? 2300. 22 million 300 ga baraka bo'ldimi? Azamat aka qanchaga berdingiz? 22 million 250. 22 million 250. Shunaqa bo'lsa kerak deb o'zi yuragim chetladi. Bor 22 million 250 ming so'm. Arqonda yechib. Mana bu yerda yechib ol. Hozir puli yo'q, bemalol. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bemalol. Mana shu bo'ydoq boqqan. Shu bir joydami? 200 ming boshqa ko'taraman, boshqa ko'targanim yo'q. Bo'ldi baraka. Aka qo'ymadingiz-da. Vo baraka. Bo'ldi. 200 mingga qarama. Mana 100 kam bo'ldi, hop berib qo'ydi hozir mana. Ketdi baraka. 100 kam. To'g'ri bo'ldi, hop berib qo'ydi hozir. Ketdi meni baraka. Nima qoldi? Talaydi bu ham. Yo'q, aka qo'ydi bor. Buni savdo bo'lyaptimi? Hop baraka. Ha, ikkita chekkada. Chorvadan baraka. Qanchadan bo'lyapti? Bu 12. Baraka Bu 12 7 uchi. Beradi xudo. Bor baraka. Farhod. Qaysini qilyapsiz? Ikki chekadagi. 22 yarim. Farhod. Siqida ber. Bunisi keyin bunisi ekan bo'ladi. Yuqoriga. Urg'ochi erkalasi erkakmi? Qo'yib ketsin, ko'rma, qarama shunga. 22 million Farhod, ko'radi shu. 500 ming so'm. Sonon bilan Borim baraka. 10 millionga. Farhod 22 yarim. Yo'q. Yo'q, 500 ming qo'ydim, qattiganim yo'q Farhod. Aka, ol aka deya xursand bo'lib ketdi baraka. Yo'q Farhod. Tekilar. Bola yana bolalardan boshladik. Uchta yana bolalar. Birinchi bolalar ekan, yosh ekan qo'ylar. Qo'ylar birinchi bolalari yosh. Egasi omad etdi. Omad etdi egasi. Qo'ying, qo'ying. He, mayli. Bolalar bo'lsa bo'ladi, qizlari bor. Bola emas, qo'chqor. Bitta qo'chqor qolgan arg'och. Bozor 6 million qilib berdi. Bozor 6 million qilib yosh. Qo'ylar bilan yosh. 6 milliondan beriladi. Yosh qo'ylar yana bola. 6 million so'mdan beriladi. Birinchi bolalar. Bolalar buzoqdan chiqdik, otdan o'tib bo'ldik. Xudo xohlasa endi ena bolaga o'tyapmiz. Men qo'yga o'tdik, to'g'risi qo'yga. O'zi qo'chqor. Hammasi. Qancha qildi bozor? 32 dan. 3 million 200 dan qo'z qo'chqorlar bo'ladi. 3 million 200 ming so'm. Olim, nima bo'ldi? Soni 4 ta. Qayerda qo'ylar bular? Siz dehqonga o'xshayapsiz. Dehqon siz ko'p yuraman-da bozorda. Assalomu alaykum. Qo'y dehqonda turibdi ekan, xudo xohlasa. Shunday kelsam bermaydizmi? Shunday kelsam bermaydi. Qo'y dehqon. Bu prямой efir bo'lyapti. Shunday 200. Qanchaga? 10 million bo'lgan. Aka. Olyapman-ku videoga, ana olyapman. Mana olyapman. Ikkalasining bolasi bormi yo so'yishganmi? Ketdi bolalar. Bolalar chiqqan, bolasi sotib olingan, onalari savdo bo'lyapti. Qanchaga ikkovi? 5 ta 10 million so'm. Savdo bo'lyapti. Bor baraka. 10 million bo'ldi. 10 million. 10 million. 10 million eding. Bor baraka. Bor baraka. 10 million bo'ldi. Baraka zikida. 10 million. Suyuqamilar? Yoshmi? Qanchaga beryapsiz? 10 million. Bolalar nima qildi? Sovuqlar. Bu ham senda. Bu qo'chqorlar. Urg'ochi bular. Urg'ochi uch. Bular qancha? Bular 3,5dan kam bor. Bular 3,5 million so'm kam bor, soni 3 ta. Bular to'qlar bular. Bular to'qlar. Bular qancha? Ikkovi 10,5 kam bor. Ikkovi 10 million 500 ming so'm kam bor. Bu yerda 10 million ekan, hamma qo'ylar. Bu 10 million, bu ham 10, bu ham 10. Yo bu 10,5 ku, u 3 ta bu. Voy ya. Shu 10,5. Gigant qo'ylar ketdi kattalardan, ha? Kattalar qancha bo'ldi? 15 million qilyapti. 7,5 15 million. Bular siz har kun bozorda, siz biz har zamonda chiqamiz. Bular sizda Aka, agar mana shu 14 million arzon bo'lganda 25 million bo'lgan. Keyingi sotib bo'lgan bo'ladi. Bular qachon tug'adi? Xudo xolasa. 16 ber deyapti, 14 qilyapti. 7dan 14 million. Bo'g'oz ekan mana. Mana shu. Keyin baraka topib Bering. 14 million bo'ldi. Baraka. Men YouTube'da chiqyapsiz. Bo'la. 15 millionga berganmi? Ber. 7dan 14 million. Zo'r chiqarib qo'yasiz. Bitta reklama bundan chiqarib qo'ying. Chiqarzan chiqsin. Ay, mana reklamasiga chiqarib Подписка qo'yib qo'ying menga. Bitib qo'yaman, qaysiga подписка qo'yib qo'yadi. Qo'z qo'chqorlar qancha bo'ldi? Soni 6 ekan, qo'z qo'chqorlar bo'ladi. 2300 dan qilyapti. Seriyozmi? Hammasi qo'chqor. Yo'q, urg'ochi. Urg'ochi. Erkagi bor. Aka, yaxshimisiz? Qo'chqor bo'lgan o'zi olmoqchi emas. 2300 ming so'mdan. Qo'zi qo'chqor, to'qlilar, yosh qo'zi, so'g'liq. Bittasi qo'chqor, ha? Bittasi. Mana bu qo'chqor. Mana shu. Qolgani so'g'liq bo'ladi. 2300 dan. So'rayapti bozor. Bermaydi. Chicha ozroq bo'lsa uramiz baribir, joyda aka. Qo'y qiladi olgan odam xudo xohlasa. Maza qiladi. 2300 ming so'm. To'qilcham, qo'chqorcham? To'g'licha. To'qilcha qancha? 2,5 qilyapti. 2,5 million so'm. Yosh to'qilcha. 2,5 million so'm. Qo'chqorchalar. Hammasi. Bir joyda qancha bo'ldi? Bizlar 28,5 dan berdik. 2 million 800 ming so'mdan bermadi. 2 million 800 dan bermadi. Yosh qo'chqorchalar. 2 million 800 dan. Yana kerak sizlarga, bilaman, keling. 2 million 800. Qanchadan qildi bular bular? 2 million 800 bir joyda. Qo'chqor hammasi. Uchtasi qo'chqor, ikkita urg'ochi. Uchtasi qo'chqor, ikkita urg'ochi. Bu mening qo'yim bolasi emasmi? O'xshayadi. 2 million 800 dan bir joyda. Qaysi qo'chqor? Narigi ikkita ekan. Ikkita so'g'liq, ha? Ikkita so'g'liq, ikkita qo'chqor ekan. 2 million 800 dan. Qo'chqorchami bular? Urg'och. Qancha qilib bozor? 24 qilyapti. 2 million 400 ming so'm. 2 million 400 ming. Egiz bor ekan. Bular egizmi bu? Egiz emasmi? Qo'chqormi? Qo'chqormi? Qancha qildi? 20? 23. 2300 ekan. Qilib bo'la. 3,5 millionmi? 37 qilyapti. Bozor 37 million qildi duoni. Endi 3 million 700 ming so'm. Moldan qo'yayotgan bunaqa 3 million 700 ming so'm. To'qilcha yosh. Dalaniki. Dalani qo'ying mana. Yaxshi qo'y. 3 ming so'm. Bular nima? Bu ham to'qli ekan. Qancha bular? 2,5 dan. 2,5 74 qilyapti. Nima qimmat sotasizlar, ey? Sal kelishtirib aytinglar. Qimmatda qaranglar. To'laydigan qo'yagan bildim. Tojikistondagi. 7,5 mi? 7,5 million. Ikkalasi bir joyda. Sari. Sori qo'y. So'm beraveramiz endi. Bular qancha bo'lyapti? Qo'yda olyapman. Ayting bo'ladi. 23,5 qilyapti bu yoq. 2 million 300. To'qlicha. Hozir 2,5 ga bermovdim. To'qlicha. Erkak. Qo'chqormi? Qo'chqor. 2,5 million. 27 bo'lsa oying bo'ladi deyapti. 2,5 ga beraverar, yaxshi qilibdi. 2 millionga oldi. Ko'zim ko'rdim, kirayotganda aka. Yolg'on gapirmang telefon. Yolg'on gapirganim yo'q. Yolg'on gapirmang. Kecha Jizzax Dashtobod bozorida yolg'on gapiribsiz. Yo'q. Ko'rdim, tamom tuzatyapmiz. Sizni video ko'rganim yo'q lekin. Ular hazillashamanda. Bo'lyapti esa. Zo'r bo'lyapti. Yo'q, do'g'ri, videoga olib kelyapman. Chorvadan baraka. Chorvadan baraka. O'zi qo'shqochalar bor. Soni 7 ta, soni 7. Soni 7 ta. 3 million kami bor. 3 million so'm kami bor. Bular qo'ylar. 3 million kami bor. Tashladingiz. Tashlasangiz beraman. Tashladingiz, so'rasiz. Savdo bo'lyapti bular. Toza qo'chqor Hisori. Toza, toza Hisor, 100%. 100% Hisor qo'chqor ekan. Egasi aytyapti, men aytganim yo'q. Surxondaryodan olib kelgan ekan. Yaxshilab ushladi. Qancha qildi bozor? 7. 7 million so'm. Arzon aytibdi. Qancha deyapsiz? 8 kami bor deyapmiz. 7 million qildi, 8 million kami bor ekan qo'chqor. Voy, ushlashni biladi-da, o'g'on qara. Mana ishladi. O'zi qo'chqor ekan. O'zi, 11 oylik qo'zi. Qochirishga ja bor ekanda bu. 7-8 ta bor. Yana bor. Nomer qoldiramiz. Nomer. Nomer Zokir aka, nomer berib qo'ying. Ha, bo'ldi, qo'yavering. 7 million so'm. 8 deb turibdi, bozor 7 million so'm. Qochirishga qochib deganlar. Nomer qoldirasiz, nomer beriladi. Lekin uzunligiga liboy qo'ydan uzun aka. Liboy qo'chqorga solishdi. Quloqni qarang, mana. Buz butun. Chista kaftar kallalar, mana qarang. Qanchaga? 7 million kami bor aka, so'rang. Ha, Yetirib odam qo'rqitib yuborasizlar, Qo'rqitib o'li, 7 million u. Arashan. Arashan aka 3 ming dollarga olib keldim men Go'shtini kecha. qarang, go'shtini mana. Go'shtini nima? Qayiq, qayiq. Qayiq. Qayiq nima qiladi odamlar? Qayiq emas, qayiq deyapman. Sen insof qiling. Voy. Kami bor aka. 7 million desa odam qancha deb aytganini bilmaydi. Basharatni olib qo'ying. Yo'q, aytmayman, qo'y. Qanchalik bo'ligini ham aytib keting-da, biroq. Uzog'i 5,5 da, unda yog'i arzimaydi. Lekin joniga zo'r sifatli qo'ychalar ekan. Tushmizmagan qo'zi qo'chqorlar. Bular действительно yaxshi lekin. Bular qancha ketdi masalan? Buni 5 million 400 qilyapti. 5 million 400 bermayapsiz, buchi? Buni qilgan yo'q hozir, to'g'risi. Buni narxini 5 million 200 qilyapti. 5 million 200. Nargilarni 6 millionga. Bular 6 million. Ana mollar ham shundoq qarab-da. Ha. 100 million demak. Yo'q, aytilishi kami bor edi. Yo, aytdingiz, bozorga kelmagan odam 6 million beraverasiz-da siz. 6 millionga oling dedim mana shu yerga, to'g'risiga. Oling dedim. Mana aka, mana bloger, mana Qo'chqor nima bo'lyapti bular? Yo, qo'chqorni ko'raylik birinchi. Bo'l, turavering. Qochib turib, Turavering, qo'chqor turavering. Qo'chqor. Qo'chqorlar to'qqizdan deyapmiz. Zot qo'chqorlari. Ketdi. Ketdi bitta. 9 million. Qanchaga baraka bo'ldi o'shasi? 7,5 ga bermayapti. Ya 7,5 ga bering. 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 Bozor ketdi, tugadi. Bo'lsa berib beraman. Yo'q, Ya molini bering 7,5 ga. 7,5 ga bering. Yaxshi narx bo'ldi. Mana bering, zo'r narx bo'ldi. Bozor 7 million so'ragan joyiga 500 ming qo'shib qo'ydi. Zo'r qilibdi lekin 7,5. 7,5 million. 7,5 qilsin bola? Zo'r qilsiz lekin. Bering bola. Men bilaman qancha olganingizni. Beravering. 8 qilsa beraveraman lekin. 8 bo'lmaydi.